Ena, ena, ena. Bu videoni ko'rgandan keyin bolalaringiz bilan uyda o'tirsangiz bo'lmaydi. Hal hayit kelayotir. Bolalarni подарка sini olib bering, keyin siz ham akasidan zo'r ajoyib qimmatbaho brilliantlar kelishini tomosha eting. O'g'il bolalar ham, qiz bolalar ham, xoshiray jijikkalarimiz bor. Bu do'konda гигантский выбор, вообще katta. Hazzatib kelib turib olasizlar, savatlarni to'ldirib bekitasizlar. Sabab bir savatingiz o'zi 300 ming so'm ham bormaydi. Bir 10 yaqin vecha olasiz. Sababini aytayimmi? Narxini ko'rib beramiz. 51 ming so'm. Yetami yubka? Куколка yubkalarimiz sizni kutmoqda. Inobon qo'shira yubka. Bu esa 63 ming so'm. Narxini ko'p qo'yishlarini qaranglar. И bu go'naklar arzonligini qaranglar. Inoba go'naklarimiz вообще trendga kiribdi. 185 ming so'mdan. Aynan shu ko'rishni qo'lim oldim. Sababi akkamni qizini olib berdi. 150 ming so'm olib berdi. Сразу narxini ko'rdim. Biz ayollar shunning neri arzon bo'lsa shu yerga kiramiz. Chunki hammada 3 dan 4 dan bola. 129 ming. Narx.